Voy, bu nima bu? Tort. Shunchalik ham katta tort bo'ladimi? Kattada. Do'stlar, bitta obunachimiz yozib yuboribdilar, biz tort tayyorlab berdik deb. Buni заказ qilmovdik, o'zimiz ham bilmovdik ham. Hozir telefon qilib, adres yozib yuboringlar dedilar. Shunaqa qilib tayyorlab beribdilar. Qaranglar, kattalik, mana E'zozani bo'yi, mana E'zoza. Maza bo'pti sizga. Voy, bu sizmi endi? Ha, balerina. Balerina kapuchino. Profillarni qoldirib qo'yamiz. Kattakon rahmat e'tibor uchun. Как раз tort заказ qilmovdik. Bilgan ekanmiz-da. Bilgan ekanmiz-da. Kimga tort kerak bo'lsa, tug'ilgan kun, nimaga bo'lsa ham заказ qilsanglar, mana shunaqa qilib chiroyli qilib tayyorlab berar ekanlar. Narxini bilmaymiz. O'sha o'tib o'zlaridan narxini so'rasanglar bo'ladi. Qo'lingiz olib ketmadimi ko'taraverib? Uy. Kattakon rahmat.